Assalomu alaykum. Menda 9 haftalik homiladorlik gematoma bor deyishdi. Taxminan 12 mm ekan. Bu qanchalik xavfli? Bunday savollarda, ya'ni bu narsa qanchalik xavfli degan savollar mantiqiy jihatdan olib qaraganda menimcha to'g'ri emas. Aynan savolingizga javob beradigan bo'lsam, bilmayman qanchalik xavfliligini. Sababi bu miqdordagi gematoma yoki bundan katta o'lchamlar gematoma bo'lib turib, misol uchun homilani 70-80% ko'chib ketgan holatda ham keyinchalik yaxshilanib, tiklanib, bu bola muddatiga yetib olib, yaxshi sog'lom bo'lib tug'ilgan paytlari ham bo'ladi. Va umuman hech qanaqa bir gematoma bo'lmasdan turib, homilani tushish xavflar bo'lmasdan turib, masalan 1-2 kun oldin ko'rasiz, hamma narsa joy-joyida, muammo yo'q, lekin 2 kundagi tushib qoladi. Mana bunday holatlar ham bo'lishi mumkin. Shu sababdan ham qanchalik xavfli deyish holati menimcha juda noto'g'ri savol bo'ladi. Buni oldindan taxmin qilish qiyin. Umuman olganda gematomasi yo'q homiladorga nisbatan gematomasi bor homiladorda homila tushish xavfi albatta yuqoriroq. Ya'ni shikoyati yo'q, hech qanaqa muammosi yo'qdan ko'ra xavfliroq. Lekin tushib qoladimi, tushib qolmaydimi buni bilib bo'lmaydi, oldindan taxmin qilib bo'lmaydi. O'zingizga qarang, holatingizga qarang, asabiylashmang, davolaning, gematomani nazoratga oling, o'smasin, ya'ni ortiqcha qon ketmasin etdan. Shunaqa qilsangiz, sekin-sekin vaqt o'tgan sari yo bu gematoma tashqariga chiqib ketadi, yoki so'rilib ketadi. Shu bilan homilada hamma narsa joy-joyiga kelib yaxshi bo'lib ketadi. E'tiborsizlik qilsangiz, yana shu og'rishlar qilaversangiz, yana asabiylashsangiz, sizda mavjud kasalliklar yana davom etaversa yoki gematoma bilan homila ko'chib turgan paytda noto'g'ri jinsiy aloqa qilsangiz, mana bu kabi narsalar buni kuchaytirib yuborishi mumkin. Shu sababli xavflimi, xavfli emasmi bu narsa haqida aniq ayta olmayman, lekin aytolganim o'zingizga qarasangiz, mulohaza qilsangiz albatta yaxshi bo'ladi.